Assalomu alaykum Zebun opa. Meni savolim shundaki, psixasteniya haqida ma'lumot va uni uy sharoitida davolash. Psixasteniya degan tashxis avvallari qo'yilar edi. Hozir международный klassifikatsiya bo'yicha ishlaymiz. Международный klassifikatsiya MKB-10 bo'yicha psixasteniya bu F48 ga to'g'ri keladi, ya'ni nevroz deb baholanadi. Endi sizga kim psixasteniya deb tashxis qo'ygan yoki o'zingiz yoki shifokorsiz yoki psixologsiz, men bilmadim, psixasteniya deb qo'ygansiz. No, hozir MKB-10 bo'yicha F48 punkti международный klassifikatsiyada bu nevroz deb baholanadi. Endi psixasteniya degani psixa ruh degani, asteniya bu kuchsizlik degani. Psixopatiyalarni klassifikatsiyasi bo'yicha mana Ganushkin nima klassifikatsiyasi ham bor. Mash bo'yicha ham trevojniy, ya'ni xavotirlangan, har doim bir narsadan gumon siraydigan holat deb ataladi. Umuman olganda psixasteniklar nevrozni o'sha vasvasa, panikaga ataka, ya'ni jazavaga tushish, isterika holatlari bu nevrozni shu mana shunaqa ko'rinishlari. Nevrozni bu ko'rinishlarida faqat va faqat psixoterapevt yordam bera oladi, psixolog bilan birga va nevropatolog bilan birga ishlaydi. Ba'zan psixiatrlar ham ishlashadi og'ir ko'rinishlarida, ammo psixoterapevt dori yozib bera oladi, psixolog dori yozib bera olmaydi, ammo hammasi birga ishlaydi. Siz aniq menga tashxis haqida gapiryapsiz, mana tashxis haqida men javob berdim. Ya'ni kimdir qanaqadir shikoyatlar bildirdi deb menga savol berganingiz yo'q. Shuning uchun sizni savolingizga aniq javob, uy sharoitida davolab bo'lmaydi. U albatta mutaxassis bilan davolanadi. Har doim gumon, har doim xavotirlanish, ich-ichidan siqilib ketish, birdaniga quyilib kelgan qo'rquv, ichki qo'rquv, o'lib qolishdan qo'rqish, yaqinlariga bir narsa bo'lib qolishdan qo'rqish, ko'chaga chiqishdan qo'rqish, yo'ldan o'tishdan qo'rqish, mashinaga o'tirishdan qo'rqish, bitta joyda o'zi qolib ketishdan qo'rqish va hokazo hokazo turlar juda ko'p. Uy sharoitida davolash degan gapni men tushunmadim. Mutaxassis davolaydi xolos. Mutaxassis oldiga borasiz, balnitsada yotish kerakmi yo'qmi? Og'ir holatlarda yotish kerak, yengil holatlarda mutaxassisga qatnab davolanasiz.